Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. 17 yanvar kuni Nabail restoranida Sado musiqiy ilovasining yopiq taqdimoti bo'lib o'tdi. Yangi ilovaning afzalliklari haqida birinchilardan bo'lib bilib olish uchun tadbirga poytaxtlik dizaynerlar va estrada yulduzlari tashrif buyurdilar. Marhamat, tomosha qiling. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.